Xo'p, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, davom etamiz. Demak, 13-chi darsimizga ham o'tdik. Endi bu darsning o'sha davomi, rasmlarni joylashtirish. Xo'p, mana, demak, e'tibor berganmisiz, birinchi o'rinda picture tagidan foydalandik, uni ichida keladigan source tagida media attribute. Media bu o'sha rasmni minimum kengligini ifodalab beradi. Minimum width biz 650 piksel deb oldik, max jpg. Bu max jpg mana bu kompyuter rasmi edi. Ikkinchi source'da mediasini bu 465 piksel deb oldik. Bunda source width attribute'dan foydalandik, o'zini o'rnatib oldik site.png bayagi site rasmimizda. Va yana qo'shimcha image'dan foydalandik. Image'ni endi bilasiz buni source o'sha frontend technologies degan rasmni o'rnatib oldik. Bunda qarang. Hozir shuni ishlatib ko'ramiz. Mana. E'tibor berganmisiz, mana browserimiz. Kattalashtirsak, u kompyuterga o'tib qolyapti. Kichiklashtirsak, nimaga o'tib qoladi? Hozir bu 465 piksel holatda turibdi mana. O'zi kattalashtirganimiz sari mana boryapti, kattalashyapti. 650 pikselga keldim mana, o'zgaryapti rasm mana. 465 ga qaytsa, PNG variantiga qaytadi saytda. Mana bu oxirgi imijimiz, bu kerak bo'ladi. O'sha rasmlar ko'rinmay qolgan vaziyatda juda ham kerak bo'lib qoladi. O'shandagina ishlatsak bo'ladi buni. Demak, picture source taglardan foydalanishni o'rgandik. Xo'p, keyingi o'rganadiganimiz, demak, buni 11-sini o'rgandik. Endi listlar bilan listlar CSS-lar bilan berish kerak. Bu endi reja sifatida. Demak, endi siz bilan listlarni ko'ramiz. Listlar uchun ham alohida boshqa bir fayl yaratib olamiz. Keling, list.html deb yozsak, mana. HTML. Demak, ochib berdi, saqlasak. Xo'p. Demak, endi listlar haqida to'xtalamiz. List deb qo'ysak, mana browserimizga ocha olamiz. Endi bu qismlari kerak emas bizga, bular bilan tanishdik. Demak, endi browserimizda kodni yozishni boshlaymiz. O'zimizga qulay tartibda editorni o'rnatib olsak. Endi bo'ldi. Xo'p. Bizlar bugun listlar haqida to'xtalamiz. Listlar nima? Listlarda bizda sanaladigan otlar bor, sanalmaydigan otlar bor. O'z ko'proq uchratasiz, masalan, kitoblarda, boshqa ma'lumotlarda. Ya'ni bizda birinchisi izohga olib olsak, UL. UL list. UL da ichida li keladi. Bu unordinate, ya'ni sanalmaydigan otlar uchun ishlatiladi. Mana aylanacha qo'yib beradi, shunga o'xshash. Va keyingisi ol. Bu ordered list. Ordered listlarda sanaladi. Masalan, 1 dan boshlasinmi, 2 danmi deb 1 deb boshqa kategoriyalarni joylashtirib chiqadi. Endi bu qanday beriladi va undagi attributlar qanaqa bo'ladi? Shular bilan tanishamiz. Demak, boshladik. Birinchi o'rinda demak, birinchisi qaysini tanishamiz? Birinchi o'rinda keling. Xo'p. Ul, ya'ni unordered dan foydalanaylik. Unordered. Ordered. Unordered list. Shundan foydalanamiz. Bu nima? Ul leylar. Keling, birinchi o'rinda ulni ocha olamiz, mana. Uni ichida har doim li keladi. Bu juda ham ko'p ishlatiladi bu taglarimiz. Aynan sanaladigan otlar uchun emas, boshqalar uchun ham ishlatiladi. Keling, listdan bizda ko'paytirilgan qilamiz. Masalan, 4 ta kerak bo'lsa, 4 ga ko'paytirasiz mana. Enter bosasiz, bizga 4 ta qo'yib beradi. List birinchisi, keling. Bu unordered, ya'ni sanalmaydigan otlar uchun. Masalan, bizda bor ma'lumotlar bo'yicha texnologik ma'lumotlarni yozamiz. Kompyuter, masalan, pon, misol uchun
car, mashina bo'lishi mumkin. Endi u o'zingizning ixtiyoringizda, sizdan bo'ladi. Yana bittasi ma'lumotlardan oladigan bo'lsak, clear deb bo'ladigan bo'lsak, mana clear. Bo'ldi, endi saqlaymiz. Xo'p, saqlasang, mana shu tartib chiqarib berdi biz brauzerimizda. Ya'ni mana nuqta aylanagina qilib chiqarib beradi oldida har birta listlarni. Ya'ni bu ajralib turish uchun bizning ro'yxatimiz bu. List degani o'zi bilasiz, ro'yxat tartibida keladi. Ya'ni qaysidir xususiyatlarni ro'yxatini olib beradi. Mana shu tartibda yoziladi. Keyin ulni yana biz endi uni turlari bilan tanishib chiqamiz. Ul unordered hisoblangani uchun buni biz mana bu aylana shaklini o'zgartirsak ham bo'ladi. Buning uchun CSS ga murojaat qilamiz. CSS da keling. Demak, style ni yarata olamiz. Style da ulni ishlatib va undagi li deb murojaat beramiz. Ya'ni o'sha tagni har birta listlarimizdagi list type, ya'ni list style type degan biz attribut bor. Xo'p, endi buni hozir unlib kelsak ham bo'ladi. List. Xo'p, hozir style da bo'lmayapti. Xo'p. Endi buni dastlabki tushunchalarini bilaylik, keyin unga o'tamiz. Hozir ulni ichida bu degani aynan shuni o'zining ichiga berib ketaylik, style tagidan foydalanamiz. Bizda list style. List style type bor, list style type'da, ya'ni uni turi qanaqa bo'lsin deydi. Circle bo'lsin, aylana shaklda bo'lsin, mana keling. Mana aylana shaklga o'tkazib berdi, qarang. Mana shu stili bu. Aylana shaklda bo'ldi. Xo'p, yana bitta foydalanishimiz uchun buni circle emas, none deb qo'ysak ham bo'ladi. None. Ya'ni hech nima yo'q bo'ladi mana. Lekin bizga qatorga joylashtirib beradi, ammo oldida hech nima bo'lmaydi. Mana shu xususiyatlardan foydalansak bo'ladi. Endi buni CSS ga o'tganimizda yana batafsil ko'ramiz. Hozircha nimaligini tushunib olinglar bo'ldi. Hozircha mana shu. Keyingisi o'rganadiganimiz xo'p. Ikkinchi holatda biz o'rganamiz ordered. Ordered list. Demak, tartiblangan degani. Tartiblangan holatda all tag orqali foydalanamiz mana all. All ichida yana list. Bularda ham listlar bo'ladi. Xo'p, listlarda keling aytaylik biz qanaqadir kategoriyalarni yozyapmiz hashga. Categories. Categories yozdik. Birinchisida aytaylik maps xaritalar bo'lsin, masalan list ko'paytirilgan 3 ta. Cars bo'lsin, mashinalar turi bo'lsin. Xo'p. Ay, qanaqadir ma'lumotlar, masalan aytaylik cars yozdik, computers bo'lsin mayli mana. Mevalarni qo'yasan o'zbekchasida. Demak, saqlaymiz. Mana bu chiqarib beradi. 1 2 qilib chiqarib beryapti mana. Sanab 1 2 3 4 sanab chiqarib beryapti. Xo'p. Demak, shundan foydalanamiz. Bu xohlasak biz buni tipini o'zgartirsak ham bo'ladi. Bunda type degan attributi bor. Type bir sondan boshlansinmi yoki A'dan boshlansinmi degan. Keling, harflardan boshlatamiz. Mana saqlasak harfga o'zgaradi. A, B, C, D. Endi variantlarda kerak bo'ladi-da bu. Yoki bo'lmasa, yana holat bor. Kichkina A dan boshlasin mayli. A, B, C, D kichik harf o'tadi. Keyin yana bitta xususiyatlari bor. Bu sondan boshqa adashmasam, rim raqamda ham bor edi. Masalan, hozir bu yerda I ni kiritsak, nima bo'ladi? Ha, mana bor ekan. Demak, saqlasak, rim raqamda joylashtirib beradi. 1 2 3 4 qilib. Type'da shuni o'zgartirsangiz bo'ladi. Va yana bitta bizda boshlang'ich bor, start degan. Start degan. Demak, attributimiz bor. Bunda boshlang'ich beramiz. Masalan, 3 dan boshlansin sanasini.